Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhneki Sahih Bukhari namlı kitabıda biz hayz münasebetlik mezmulaqı to'xtalayotgan. Bu undaqdan şu ayollarga xos alohida bir mezmun. Yani bugünkü bu mezmunda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh ayol kişiymiş hayzlar ayolniki hayz qinini qanday juymiz, qanday tozlaymiz bu haqda to'xtalmoqchi. Bu 307. numaralı hadis İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga Abdullah ibn Yusuf hadis so'zlab bergan edi deb shunaqdaydi. Bu kishining tarjimasi boshda ko'p o'tgan Abdullah ibn Yusuf at-Tannisi degan nom bilan. Bu kishi deydi bizga Malik xabar bergan dedi. İmam Malik rahmetullahi aleyh shu. Bu kishi Hishamdan. Hisham ibn Urva nomi bilan mashhur büyük muhaddislerden, büyük Medine'deki kattı ulemalardan. Bu kişi Fatime bint Munzir'din. Fatime bint Munzir özünki nevre ağaçısı oludu. Hem ayal oludu. Bu ayal mı Medine'deki nayeti dağınlık katta muhaddis alimlarınki biri. Hişam'ınki dadısı Urve bilen Fatime'nin dadısı Munzir ikisi akuka. Demek Munzir ibn Zübeyir, Urve ibn Zübeyir. Bula bir cemaat bula. Bularning hamda emmisininki cho'nisi Esma bint Abu Bakr. Ana tarafdan bular Abu Bakr Siddiq tutuşudu. Dad tarafdan Zubayr ibn Avvamga tutuşudu. Undaqda bular nayeti büyük katta bir cemaatga tutashgan. Biri Abu Bakr Siddiq tarafga, yani biri Peygamber sallallohu alayhi vasallamga. Chunki Zubayr ibn Avvamniki onasi Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki homis bo'ldi. Bu ayol o'ziniki cho'nisi Esma bint Abu Bakr, Ummu Seleme, Qatarlık aynı vaxtdaki katta sahabalarda o'qigan. Bu ayolning nayet dağınlıq şagirdlari bo'lgan. Mesela Muhammed ibn İshaq degan kishi dağınlıq bu adamniki Magazi nomli kitobi va butkul tarix ilmi, Resulullahning hayoti munosabatli tarix ilmi Muhammed ibn İshaqniki qalamida tilada aks etgan. Hozir qadar har qanday bir tarix bu adamniki kitabı müracaat kılınmayı durup deyilmeydi, sözlenmeydi. En mükemmel bir tarihi kitap. Ondaqda Fatime özü Medinilik tabi'in işencilik deb nom berilgan hadis ilmida atalg'ularda nayt katta muhaddis ayollarniki biri. Yerdan 13 yaş cho'nkana, 13 yaş cho'ng bo'lsa-mu, bu Hisham bu ayolni olgan ekan. Hem Hishamning o'zining ustozi bo'ladi bu yerda. Bu ayol hem de özünki çoğun annesi Esma bint Abu Bakr'dan rivayet kılıvatıda. Bu ayol şunaq degan ekan, Esma. Bir ayol Resulullah'dan soraptı dedi. Millet özü Esma özünün ismini bir yerdə yoşurup, özünki nebirsiga deppäge vaxtıda bir ayol Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sorap mundaq depti. Ya Resulallah, bizim berimiz navada dedi. Bir kimiga hayz qin tegib ketsa, onu qanday bir taraf qiladi, bu to'g'riliq bizga bir ma'lumot bersizlar, ko'rsatma bersizlar debdi. Qanday qiladi deb. Payg'ambar alayhissalatu vasallam javoban mundaq debdi. Sizlarning biringlarning kiyimiga hayz qini tegib ketsa, uni qo'lning uchida tirnoqda ulab yoki bunda qirib, suv bilan uni yuvversin. Andın şu kiyimde namazı okusun degan. Bu hadis başlama bir qancha qatim o'tdi bo'lg'ay. Bu hadisga munosabatlik tafsili mazmunlar boshda o'tgan Kitabul Vuzuda bir qatim o'tdi bo'lg'ay bu hadis. Undan boshqa hamda 308 numaralı hadisda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga asbagh hadis so'zlab bergan edi deydi. Demek İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bu yerde bizge Esbagh hadis so'zlab bergan edi deydi. Esbagh İmam Bukhari'ninki büyük ustazlardan sanıldı. Esbagh ibn Faraj namıyla meşhur. Hicriye 150. yılı tug'ilib, Hicriye 225. yılı ölüp ketken katta muhaddislerden sanıldı. Bulapmı Mısır diyarınınki katta öz devirdeki muftisi. Mısır'ınki dağınık alimlerden biri. Özü kichik o'qigan emas, hech qili cho'ngib qolganingizda o'qigan. Shunlashqa İmam Malik, Lays ibn Sa'd qatorliq ulamalar bilan bularning qo'lida o'qish sharfiga erishamagan bu odam.
Ama lekin endi shunda bo'lishi qaramay, İmam Malik rahmetullohi alayhiniki fatvolarını, ko'z qarashini nihoyat yaxshi puxta biladigan odam deb sifatlangan o'z davrida. Her bir masalani inchga İmam Malik nada degan, kimga degan, qanday degan osh tarafdan tortib yaxshi biladi ekanda. Shuningdek İmam Ahmad ibn Abdullah degan muhaddis Asbaq degan ulamoga baho berganda ishonchlik sunnatkuy ulamo deb sifatlagan. Demak bu kishi hamda Abdullah ibn Vahb degan doniq bir muhaddis va ulamo shu kishiniki shogird bo'ladi. Hatta İmam Şafii rahmetullohi alayhi Misrga kelishdan burun Misrniki doniq İmam Muzanni Rabi qatorliq İmam Şafiining keyingi doniq shogirdlari bor-da. Biz mush İmam Şafii kelishdan burun Misrga biz mush Asbaqning qishiga kelib, shundan biz o'rgangan, biz o'tib qo'ygan, ilm o'tib qo'ygan deb qishida yurgan deydi. Hamda bu kishiniki tarjimali boshda bir o'tdi, hamda bu yerda qayta azroq askartdan berish uchun qayta takrorlanyapti bu yerda. Undaqda hamda bu Asbaq degan kishi menga İbn Vahb xabar bergan deydi. Ustoz Abdullah ibn Vahb degan kishi. Bu zot dedi menga Umar ibn Haris Abdurrahman ibn Qosimdan xabar bergan. Abdurrahman ibn Qosimga dadisidan yoki Abdurrahman ibn Qosim Amr ibn Harisga dadisidan hadis so'zlab bergan ekan. Ya'ni dadam manda deb bergandi degamaz bunda. Abdurrahman ibn Qosimning dadisi Qosim ibn Muhammad o'zining hammasi Oyisha onamiz rivoyat qilyapti. Bu ayol mundaq deydi hamda onamiz bizning birimiz hayz ko'rib qolsa, ya'ni oyda odat ko'rib qolsa deydi. Kiyimidan qonni ulab chiqarib o'tadi deydi. Pokiz bo'lgan vaqtida. Undaq pokiz bo'lganda degine ya'ni oyliqi 5 kun yoki 6 kun hayz ko'rdi-da odatda ayollar ko'pincha mustaqil bo'ldi-da, ya 3 kun 4 kun degan o'xshash. Shu hayz ko'rib hayz to'xtagan vaqtida ondan kiyimidagi qonni qo'li tatlab, qatgan uygan qonga ham bu odatda. Bunu chiqarib deb ondan uni yuvadi deydi. Va qog'a yagimi suv chechib o'tadi, ondan buningda namoz o'qiydi deydi. Endi u vaqtlarda asosan sahobalarniki ikki kiyimi va sahoba kam uchraydi. Ko'pincha sahobalarniki bir kiyimi var. Bir kiyimi var. Shu bir kiyim bilan namoz o'qiydi. Mesela işte hayz ko'rib qolgan bo'lsa, shu kiyimni yuvib, tozalamay turib, masalan, namoz o'qib bo'lmaydi. Bularning turmush nihoyat jafoliq ayni vaqtida. Turmush aslahalari, masalan, turmush buyumlari nihoyat tuvan. Lekin bunda bo'lish bilan birga bularniki ruhiyati nihoyat boy. Sahobalarda qanoati beknati kangri. Endi bu suvni nimaga chechib o'tadi deganda, miyada qon bormidi yo miya qon bormidi deb bir shak shubha bo'lib qolmasin, vasvasa bo'lib qolmasin. Shaytonningki turlik bundoq namoz bo'lsin yoki namozning sirti bo'lsin, yomon shakldagi xayollari bor-da, shaytonning soladigan, odamning esiga soladigan shayton. Shunda xayollardan saqlanish uchun suv chechitib, shuni namoz o'qiydi demoqchi. Undaqda bu ishga desa İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi bobda o'ttirib qo'ygan mazmun aniq chiqdi. U bo'lsa hayz qonni yuvish haqida degan, hayz qinini qanday yuvish haqida bu hadisdan aniq ko'rsatmalarni ko'rib o'tdik. Demak uni tirnoqda qirib chiqarib o'tgandan so'ng uning yog'i ondan qonni yuvadigan gap. Endi bu necha qitim yuvdi degan masala bor bu yerda. Buni 3 qitim deydigan o'lcham haqiqiy to'g'ri o'lcham emas. Ta şu qonning izi chiqayotganga qadar, shu pokiz bo'lgan qadar yuvish bu islomniki ko'rsatmasi bu. Bugungi darsimiz mushakchi bo'lgan. Sallallohu alayhi va Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.